Onam yig'lab duo qilyaptilar deydi, yig'lab: "Ya Robbiy, senga hech narsa emasku meni bitta bolamga ne'matlarga burkab tashlash. Yalinaman, yolvoraman, o'tinaman", deb onam yig'lab duo qildilar deydi. Men ham deydi, biroz to'lqinlandim, lekin baribir anavi ishim yurishmaganligini nimasi miyamda turibdi. Bordim, oshxonadan suvni olib ichdim, yotdim. Oradan qisqa fursat o'tgandan keyin ishlarim o'z o'zidan yurishib ketdi deydi. Qisqa fursatda, nechadir kunmikan yoki qanchadir haftadan keyin ishlarim yurishni boshladi. Shu darajaga yetdiki deyapti, hozir ham bu Islom Jamol o'sha Microsoft, Apple va bir qancha Amazon, juda ko'p kompaniyalarda aksiyalarini egasi hisoblanadi nechadir foizdan. Shu darajaga yetdiki, Wall Streetdagi eng katta ko'chmas mulklar meniki bo'ldi va har safar shu ne'matlar kelganda bildimki, yarim tunda xonasida yig'lab duo qilgan onam bilan o'sha onaxonning duolari Wall Streetda zir titratdi deyapti. Wall Street ko'chalarini titratib yubordi, chunki u yerdagi eng katta ko'chmas mulklar meniki hozir deyapti. Menga berdi yaratgan ekan shuni.